Assalomu alaykum. China Motors kompaniyasi navbatdagi BYD Song Class'ni o'z egasiga topshirishni boshlaydi. Zo'rimsiz, ketdik. Bugun o'zaro bo'zaraga tabriklaymiz. Rahmat. Rahmat. Sizdan sovg'a. Bizani kompaniyamiz haqida ikki og'iz fikr. Bu sizning ikkinchi mashinangiz, xudo xolasa. China Motors kompaniyasiga kattadan katta rahmat. Ikkinchi mashina olishim bu. Dubayda naqd pul to'lib oldik bir hafta ichida. Bekzod ukamizga kattadan katta rahmat. Sog'lik tilaymiz, sizlarga omad. Yaxshi kuniga bunday xudo xolasa.